not a waiver, and it's permanent. So they're now never be able to get Well, thank you so much. Konsul janoblari, biz uchun vaqt topganingizdan minnatdormiz. Thank you for the kind invitation. So it was a pleasure meeting you and seeing you again. Well, thank you. I saw at least a dozen. Idorangizning oldi ertalabdan gavjum edi. Navbat uzun edi. Odamlarning yuzida hayajon ko'rdim, shuningdek xavotir. Some people leaving, with disappointed faces. Sizdan olingan javobdan kelib chiqib kimdir xursand, kimdir juda ranjigan. Tezgina chiqdim, konsullik juda qat'iy ekan deyishdi menga ayrimlar. Siz bu vazifada har kuni O'zbekiston xalqi bilan muloqotdasiz. Uning ruhiyati bilan ishlaysiz. Ular sizga o'z orzu-havaslari, shaxsiy dard va rejalarini ochadi. Viza bering, madad ko'rsating deydi. Hissiyotlar tabiiyki yuqori. Bunday muhitga o'zingizni qanday tayyorlaysiz? Konsullik sifatida qanday yondashasiz odamlar bilan yaqindan ishlashga? What is your reading like? How do you prepare yourself for a day-to-day work as a consular office? Well, thank you for the question. No, it's a good one. And we try to remain professional and respectful. Try not to get too emotional. Katta rahmat Navbahor, savolingiz juda ham o'rinli. Professionalizm va hurmat bilan yondashamiz. Biz masalaga hissiyot bilan qaramaymiz, unday ishlamaymiz. Viza berish uchun asos yetarli bo'lsa beramiz, bo'lmasa bermaymiz. Viza berish aslida tub maqsadlarimizdan biri. If someone gets the visa, it's because they qualify, they've earned it. And if someone doesn't get it, it's because they haven't qualified. It's not. Viza ololmaslik odamlarni xafa qilishini bilamiz, lekin uni berish uchun yetarlicha ma'lumot ola olmasak, ishonch hosil qilmasak, rad etamiz. Immigratsion vizalar yana ham murakkab. AQShga immigratsiya qilishga bel bog'lagan odam biz bilan suhbatgacha yeta olmasa, jarayon u ko'zlagandek yurishmasa, bu unga qattiq ta'sir qiladi. Tushunamiz. Many other options to do things if they don't qualify. So it's just some time and money lost. Turistik viza olish yoki olmaslik yengilroq masala. Vaqti va pulini boy bergan odam g'azablanishi, ruhan ezilishi tabiiy. Buni tushunamiz. Biroq biz ham o'z ishimizni qilyapmiz. Umuman olganda odamlar ham bizga hurmat bilan muomala qiladi. Qo'pollik juda kam kuzatiladi. I think for everyone, because like you said, there's a lot of people in our waiting room during our prime hours. Aytganingizdek, kutib turganlar talay. Odamlar qanchalik tayyorlanib kelsa, ish shu qadar tez kechadi. Suhbatlar odatda qisqa. Xodimlarimiz puxta tayyorlangan. Masala har bir holatni ko'rib chiqishga shaymiz. Viza olsangiz, proses ijobiy yakunlanib, quvonib chiqib ketasiz. Biroq biz hamma bilan sidqidildan ishlaymiz va viza murojaatini obdon o'rganamiz. Nimaiki javob bersa asosli. Present or say what they wanted to say, but we do try to give people the opportunity for that. Talab shubhasiz oshib bormoqda. Oldingi suhbatimizda aytgan edingiz, viza uchun murojaatlar pandemiya sabab haddan tashqari yig'ilib ketdi deb, ularni vaqtida ko'rib chiqa olmadik deb. Xodimlaringiz o'shanda oz edi. Hozir ham ular kam. Ko'paytirilmadi, to'g'rimi? Yo'q, o'sha. Odamlar bundan norozi. Chunki konsullik kichikligi uchun suhbat belgilash qiyin, uzoq vaqt talab qiladi va vizaga murojaat o'z vaqtida ko'rib chiqilmaydi. Minglab odamlar kelayotgan ekan, nega idorangiz kengaymaydi? Ko'lam oshmaydi. Well, there's a lot of different factors on when we would increase our staff in the office. But I would like to maybe just say, to kind of give a snapshot of where we were when we last. Buning ortida omillar ko'p. O'zbekistondagi konsullik o'z ishini eplayapti. Siz bilan o'tgan safargi suhbatimizdan beri qator o'zgarishlar qildik. Konsullik 3 vazifani bajaradi. Immigratsion vizalar beramiz, noimmigratsion vizalar beramiz. Shuningdek, o'z fuqarolarimizga xizmat ko'rsatamiz. 2022-yilda rekord miqdorda immigratsion viza berdik. 20% oshiq murojaat ko'rib chiqildi. 2021-yilga qaraganda 6 karra ko'proq odamni qabul qildik. Period of time at the embassy by over 20%. Compared to 2021, for example, we processed 6 times as many. Umumiy soni qancha? So
over 6,000 immigrant visas that we processed And last that's year. just for 2022. That's just for 2022, and that is just for immigrant visas. And then 6000 dan ziyod. Bu faqat Amerikada doimiy yashash va ishlash uchun berilgan vizalar. O'z fuqarolarimizga berilgan hujjatlar soni ham bir necha marotaba oshdi. Ya'ni bu boradagi talabni ham qondirdik. Men xodimlarimga ishonaman, ularga tayanaman. Qattiq ishlaymiz har kuni. Har birimizning ishimiz ortgan. Tartibda ham o'zgarishlar qildik. Oyma-oy talabga qarab har kungi suhbatlar soni belgilanadi va biz imkon qadar ochiq turishga harakat qilamiz. Bu yil noimmigratsion vizalar uchun rekord davr bo'lsa ajab emas. 30% ga oshishini taxmin qilyapmiz. Uchrashuv vaqti olish qiyin, bilamiz. Mavsumga bog'liq. Biz imkoniyatlarni kengaytirish harakatidamiz. Viza beryapmiz, ochiqmiz. Probably by at least 30% of any other year. So, of course, I think sometimes it is difficult to get a visa appointment. I feel some of it is seasonal. In the spring, for example, I think it was easier for people to book online, and we also do accept expedited appointments for different reasons. And you determine that, right? Mavsumiy qiyinchilik dedingiz. Masalan, Yes, I mean right now in the summer we have Shunday, masalan, yozda talaba vizasi uchun talab oshadi va ularni vaqtida ko'rib chiqishimiz kerak. Tezlikda berilishi kerak. Murakkab jarayon. Hozir viza so'rab kelayotganlarning 20% ga yaqini yoshlar va talabalik uchun murojaat qilishadi. Biz bu yilning 8 oyida o'tgan yilgi sondagi vizani berib bo'ldik. Yana 4 oy bor. Demak, student vizasini ham rekord sonda chiqaramiz bu safar. that we won't grant, but for everyone else we guarantee we'll give 100%. So just specifically on student applications, if they're coming individually for visas that talabalik vizalari uchun kelayotganlar ko'pligi AQShda o'qishga ketayotganlar oshayotganidan darak. Hukumat orqali alohida kelishadi. Mustaqil bo'lsa alohida. Shundaymi? Sometimes the student visas can be sponsored by the Uzbekistan government. Shunday, O'zbekiston hukumati homiyligida ketayotganlar ham bor. O'zlari alohida borayotganlar ham bor. AQSh granti bilan bo'lsa, ular bilan alohida ishlaymiz. Talabgorlar oshgani to'g'ri, o'qishga ketayotganlar ko'payganidan dalolat. Umuman olganda har yo'nalishda oshgan. Immigratsiya, sayohat, professional safarlar va boshqa. Xodimlarimiz qayd etganimdek ko'paymagan, ammo biz bugun ko'proq viza beryapmiz. Haftasiga 5 kun ochiqmiz. Ayrim kunlari noimmigratsion, ayrim kunlari immigratsion vizalar uchun suhbatlar. Bekorchi vaqt yo'q, ishoning menga. With the same amount of staff, and I think we still have more capacity to grow. And this is obviously a constant conversation among young Uzbeks, whether here or abroad. And there isn't a day when we don't get a question from our audiences about what to do. And we have very simple answers. We just Bizga ishingiz xususida tinimsiz arzlar tushadi. Eng ko'p shikoyat siz bilan suhbat vaqti olish qiyinligi haqida. Intervyu uchun oylab kutish kerak. Odamlar buning sabablari nimada ekanini bilmaydi. Nimada? Ularga nima deysiz? Bu muammoni qanday tushuntirasiz? what do you say usually? So we've changed some of our appointment system since we last talked. We do offer, we figured it was better just to announce when we open up appointments. Uchrashuv belgilaydigan sistemamizni yangiladik. Oldinlari bo'sh vaqtlar oldindan ko'rinar edi va ularni yoppasiga egallab olishar edi. Xususan, turistik firmalar va vositachilar. Hozirda biz joy ochilishi bilan hammaga e'lon qilib, individual suhbat vaqti olish uchun ko'proq imkon beryapmiz. Har seshanba va payshanba yangi joylar ochamiz. Har kim o'sha paytda kirib, onlayn vaqt olishga harakat qilsa bo'ladi. Oldingidek joylar o'z-o'zidan to'lib qolmaydi. Talab yuqori ekani sabab tizim sekinlashishi tabiiy. Toshkent vaqti bilan 16:00 da ochilamiz. Bu ham O'zbekiston, ham Amerika uchun qulay vaqt. Bilingki, biz tizimni yaxshilash, osonroq qilish ustida ishlayapmiz. Nuqsonlarni bilamiz va tuzatish harakatidamiz. Suhbat vaqtini olib kelmaydiganlar bor. Bu joylarni agentlar olgan bilamiz va ayrim hollarda isrof bo'ladi. Ular bu joylarni sotishadi.
Oldindan egallab qo'yishgan vaqt uchun mijoz topa olmay bekor ketkazishadi. Pay me this and then you'll get it. They're just reserving them just in case, probably, but they're not getting enough business then to fill those windows, right? Yes. What is your relationship with these travel agents? I know you've engaged some of them, right? We have. And do they ever come to you, let's say, for negotiations or for, I guess, Siz bu firmalar bilan qanday munosabatdasiz? their businesses depend on you. Masalalarni muhokama qila oladigan darajada aloqa bormi? Ular sizga kelishadimi masalan? Chunki bu bizneslarning ravnaqi sizga bog'liq. There is a growing demand. Yes. Yes. I mean, when I've talked to them, and we have engaged a few of them, they're very happy with the consistent hours that we open appointment slots because. Shunday, ularning roli bor, tushunamiz. Ular odamlarga yordamlashadi, jarayonda ko'maklashadi. Xizmatini yaxshi qilayotgan firmalar bor. Odamlarni o'marishmasa, haddan ziyod haq so'ramasa, aslida tekin narsa uchun odamlarni qiynamasa, biz rozi. Biz bilan suhbat bepul bo'la turib, uni odamlarga $700 dan pullagan firmalar va agentlar bor. Viza uchrashuviga vaqt olish uchun hech qanday to'lov yo'q. Vositachi firmalarda mutaxassislar bor. Qolaversa, bizning e'lonlarimizni tarqatishadi, jarayonni tushuntirishadi. Bu muhim. Biroq biz suhbatlar sotilishi haqida ham bilamiz va bundan bezovtamiz. Tasavvur qilib bo'lmaydigan darajada qimmat. Soxtakorlik qilayotgan vositachilar bor. Soxta hujjatlashtirish ishlari bor. Soxta diplomlar, soxta nikoh qog'ozlari, hukumat nomidan berilgan qalbaki dokumentlarni aniqlaymiz. QR kodlari bor hatto. Bossangiz sizni soxta saytga olib boradi. Firibgarlik hollari uchraydi. Copies of that looks genuine with the QR code. And if you click on the QR code, it does take you to a website, but it's not an Uzbek government website. It's very similar, and that's fraud. So Bularni tegishli organlarga uzatasizmi? we do. And, people should be upset about, these. Ha, uzatamiz. Odamlar g'azablanadi, o'zlari ham soxtakorlik haqida bilmay qoladi. Bu ishlar bizning bebaho vaqtimizni oladi. Bu paytda biz samimiy talabgorlar bilan ishlashimiz mumkin. Whether it's qualified, because whether these documents are genuine or not, are less resources we can spend on having new cases. Right? Interesting. We've had Bilasizmi, ko'plab o'zbekistonliklar nazarida siz boshqa davlatlardagi AQSh konsulliklari kabi ishlamaysiz. Toshkent sekin va keskin deb baholashadi. Ular fikricha, siz o'zbekistonliklarga avtomat raddiya berasiz. Bizni nega jazolashyapti deb so'rashadi hatto. Kam viza, kam suhbat degan nolalarni eshitamiz. Qo'shni davlatlarda vaziyat yaxshiroq deyshadi. Malayziyadagi konsullikdan osonroq oldim degan bir o'zbekistonlik bilan gaplashdim yaqinda. 6 oy kutish shart emas ekan dedi. Hozirda bu yurt ahli boshqa o'lkalardagi konsulliklardan najot izlashga tushgan. Bu qanchalik to'g'ri? Bu borada ishonchli ma'lumot manbalari bormi? Odamlarni adashtiradigan narsa ko'p. Shuningdek, agentlar va maslahatchilar ham adashtirishadi. this specific post operates. Yes, I think our website, we do have a lot of information. Saytimizga kirishlari kerak. Hamma ishonchli informatsiya o'sha yerda. So if you're refused here Toshkentda and rad you're a etilgan Uzbek resident, odam then boshqa yurtdagi you probably, konsulligingizga you don't borib have to yana try so'rashi mumkinmi? somewhere else. Anyone can do what they want. Topshirishingiz mumkin, ammo bu viza olasiz degani emas. Kutish vaqti ham o'sha mamlakatdagi talabga qarab boshqacha bo'lishi mumkin. Qanday turdagi viza so'rayotganingiz ham muhim. Bir konsulligimizdan viza ola olmagan odam boshqa konsulligimizda darrov olgan hollarni ko'rmaymiz. Maniladan student vizasi rad etilib bizga kelganlar bor masalan. Ularni vositachilar adashtiradi. Biz qattiq turamiz. And any given day we do see lots of Russian citizens and we see, Ko'pmi rossiyaliklar? A lot of Russians here. we do. Shunday, qanday viza so'rayapsiz va nima sabab? Masala shunda. Masalan, O'zbekistonda viza ola olmagan o'zbekistonlik boshqa mamlakatdan ola bilishi amri mahol. Biroq sizda yangi ma'lumot va asos bo'lsa, viza uchun boshqa davlatdan murojaat qilishingiz osonroq bo'lsa, marhamat, topshiring. Qarorni konsul qiladi. Biz Toshkentda boshqa yurtlarning fuqarolari bilan suhbatlar qilamiz. Bu tabiiy. Masalan, rossiyaliklar bilan.
and do. Green Card lotereyasi yutganlar bilan ishlayotganingizni bilamiz.